Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Usmon Media kanalida men Usmon Mo'minov. Aziz do'stlar, ushbu videoni diqqat bilan ko'ring hamda bir dona like tugmasini bosib qo'ying. Sababi ushbu video ko'pchilikka kerakli video hisoblanadi. Saudiya Arabistonining Haj va Umra vazirligi ogohlantirish bilan chiqdi. O'sha joyga diqqat qiling. Ya'ni biznes viza, turistik viza va umra vizalari bilan haj 2024 mavsumida haj qilish mumkin emas. Agar shunaqa vizalar bilan siz haj qilmoqchi, haj amallarini bajarmoqchi bo'lsangiz, siz jazoga tortilib qolishingiz mumkin. Ya'ni 10 yil deportatsiya, ya'ni Saudiya Arabistonidan deportatsiya qilinasiz 10 yil muddatga va 6 oy qamoq jazosi bilan jazolanishingiz mumkin. Va bundan tashqari 50 ming Saudiya Arabistoni real miqdorida jarimaga ham tortilib qolishingiz mumkin. Bu hozirda, ya'ni O'zbekiston nimasi bo'yicha 13 ming dollardan sal ko'proq pul mablag'i, ya'ni shuncha miqdorda jarimaga tortilib qolishingiz mumkin. Saudiyaga bormoqchi bo'lgan yoki umra ziyoratiga, yo bo'lmasam biznes maqsadda yo turistik maqsadda bormoqchi bo'lganlar ushbu videoni yuborib qo'yamiz. Ya'ni haj mavsumi paytida haj amallarini o'sha vizalar orqali bajarish mumkin emas. Javobgarlikka tortilib qolish mumkin. Aziz do'stlar, kommentariyada fikrlaringizni yozib, ushbu videoga like bosadigan bo'lsangiz, qolganlar ham ushbu videoni ko'radi va agar shu maqsadda haj qilmoqchi bo'lsa, shu niyatidan qaytishligini so'rayman, chunki javobgarlikka tortilib qolishi mumkin. Bu haqda o'sha Telegram kanallarda ham ma'lumot berib o'tildi. Aziz do'stlar, sog' bo'ling, keyingi videolarni biz bilan birga kuzatib boring, bizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Davlat tarafidan qo'yilgan reyslar Toshkentdan Sankt-Peterburg, Moskva, Novosibirsk, Krasnodar va boshqa Rossiyaning barcha shaharlariga avtobus xizmatlari mavjud. Ekranda yuzaga ko'rsatilgan nomerlarga bog'laning hamda to'liqroq ma'lumotni oling.